oddiy kirsovun kerak bo'ladi o'sha oddiy jigari kirsovunni ham bemalol bitta limon kerak bo'ladi va перекись vodoroda kerak bo'ladi barglarini ham yaxshilab yuvib artib chiqdik mana yaltillab chiroyli bo'lib turibdi assalomu alaykum qadrli do'stlar bugun xudo xohlasa foydali mavzu bo'ladi biza bir ikkita gullarimizni teplitsadan uyga olib keldik bu hali hammasi emas xudo xohlasa sekin sekin olib kelib hammasini parvarish haqida tushuntirishni boshlaymiz bu gullarni bargini tozalamaganimizga ham ancha bo'ldi qish bo'yi tozalanmadi o'sha teplitsada yotgan bugun men sizlarga xona gullarini bargini nima bilan tozalashimizni va yaltillab turish uchun nima bilan artishimizni gapirib ko'rsatib bermoqchiman o'zi xona gullari yaxshi nafas olishi uchun har xil zarafxonada hasharotlar paydo bo'lmasligi uchun gullarimizni holati chiroyli bo'lib turishi uchun tozalab turish juda ham muhim va ertaga biza xona gullarimizga epin sepamiz o'sha epin ham yaxshi o'zlashtirilishi uchun bargla toza bo'lishi shart o'zi har qanaqa ozuqani barg orqali berayotganinglar barg toza bo'lishi juda ham muhim o'shanda ozuqalar yaxshi o'zlashtiriladi birinchi bo'lib xonagullarimizni barglarini yaxshilab yuvib chiqamiz to'g'riroq aytganda artib chiqamiz bizaga bu uchun nima kerak bo'ladi oddiy qanaqadir lattani ishlatsanglar bo'ladi man misol uchun mana shunaqa одноразовый latta ishlataman manga shu qulay agar kimga qiziq bo'lsa yigirma ming o'ttiz ming so'm turadi shu bitta ruloni ichida mana shunaqa oltmishta bo'ladi xohlasanglar gubkani yumshoq tomonini ishlatsanglar bo'ladi albatta bu uchun bizaga issiqroq suv kerak bo'ladi iliq suv ham ishlatsanglar bo'ladi endi sal pal issiqroq bo'lsa undan ham zo'r va bizaga albatta oddiy kirsovn kerak bo'ladi o'sha oddiy jigar kirso ham bemalol ishlatsanglar bo'ladi xohlasanglar agro do'konlarda зеленый мыло degan narsa sotiladi lekin u ham o'zi aslida kirsovun faqat ozgincha hidi yaxshiroq kirsovnni xonagullar uchun hech qanaqa zarari yo'q buni bemalol ishlatsanglar bo'ladi birinchi bo'lib biz kir sovunimizni ozgincha ko'pirtirib olamiz mana kir sovunimizni ozgincha ko'pirtirib oldik shuni o'zi yetadi endi xona gullarimizni barglarini shu latta bilan artib chiqamiz xona gullarimiz teplitsada turganda juda ham tez kir bo'ladi chunki teplitsada hamma ishlaydi hamma yoq chang mana ko'rib turibsizlar gullarimiz ancha kir bo'lib qolgan va sizlarga maslahat beraman bozordanmi teplitsadanmi gul sotib olgandan keyin uyga olib kelgandan keyin birinchi o'rinda baglarini yaxshilab yuvib chiqinglar barglarni orqa tomonini ham oldi tomonini ham hamma yog'ini yuvinglar endi yu daman, mana -olamiz, -olamiz, yaşlap, de, yaşlap, yu endi man sizlarga yuvishni ko'rsataman mana o'sha tayyorlagan suvimiz kisovui suv lattani botirib olamiz namlab olamiz yaxshilab siqib keyin shu latta bilan xona gullarimizni bargini artib chiqamiz aytganimdek albatta bargini oldi tomonini ham orqa tomonini ham yaxshilab yuvinglar endi manga hozir bitta qo'lda qiyin shu art bo'lgandan keyin yana aloqaga chiqaman mana barglarini yaxshilab yuvib artib chiqdik hamma tomonlar mana top toza bo'ldi endi aglanemani barglarini yaxshilab yuvib chiqamiz yana sizlarga shuni aytmoqchiman nimaga menga shu latta yoqadi agar sizlar mana oddiy latta ishlatadigan bo'lsangiz, buni har botirganingizda suvinglar isqirt bo'lib ketadi bu lattada menda isqirt bo'lmaydi misol uchun bitta botirgan lattani boshqa ishlatmayman va bu lattani qulay tomoni buni oxirda hammasini olib kir mashinaga sovorib, yana qayta ishlatsanglar bo'ladi endi hamma gullarni yuvib bo'lgandan keyin ancha yig'ilib qoladi shularni kir moshinaga solib yana keyin qayta ishlatsanglar bo'ladi shu uchun bu juda judayam qulay mana glanema barglarini ham yaxshilab yuvib artib chiqdik mana yaltillab chiroyli bo'lib turibdi tü. suvimizni ko'rib turibsizlar haliyyam top toza chunki biza bitta lattani qayta qayta botirmaymiz agar misol uchun sizlar bitta lattani ishlatadigan bo'lsanglar buni har gal solganiglarda suvinglar isqirt bo'lib ketadi va bu suv bilan barglarni artish bu gul uchun xavfli buni foydasidan ko'ra zarari ko'proq shu uchun suvinglar har doim toza tursin agar misol uchun bitta latta ishlatayotgan bo'lsanglar suvinglarni ko'proq almashtiringlar lekin iloji boricha ko'proq latta ishlatinglar eng zo'ri shu şu. mana biza shuncha latta ishlatib qo'ydik va bu lattalarni yana aytganimdek qayta yuvib ishlatsak bo'ladi hozir biza endi standafss gulimizni barglarini yaxshilab artib chiqamiz keyin videoni oxirida man sizlarga gullarni bargini nima bilan yaltilatishimizni tushuntirib ko'rsatib beraman mana gullarimizni bargini yaxshilab yuvib chiqdik mana yani top toza yani bo'ldi endi bu barglarni dezinfeksiya qilib yaltillatib chiqamiz bu uchun bizaga iliq suv kerak bo'ladi sal issiqroq bo'lsa undan ham yaxshi bitta limon kerak bo'ladi va перекись vodoroda kerak bo'ladi перекись vodoroda dezinfeksiya qilish uchun juda ham zo'r limon bo'lsa o'sha barglarni yaltilatish uchun juda ham zo'r endi buni o'lchami yo'q mana mana limonni shu suvga solsak yetadi ozgincha ko'p ozgincha kam bo'lsa buni hech qanaqa zarari yo'q qo'rqmasdan bemalol sovrasizlar mana shu yetadi va перекис vodorodi o'zi bir litr suvga bir osh qoshiqda solsanglar bo'ladi biza ko'z bilan o'lchab olamiz shuncha solsanlar yetadi buni ozgincha aralashti va shu bilan xonagullarimizni bargini artib chiqamiz agar kimgadir buni aniq me'yori kerak bo'lsa 1 litr iliq suvga 1 choy qoshiqda limon suvi va 1 osh qoshiqda perekis vodorodi uch foizli lekin aytganimdek buni me'yori azgincha kamayib qolsa azgincha ko'payib ketsa hech qanaqa zarari yo'q lekin me'yorlarni juda ham ko'paytirib yormanglar. taxminan shunaqa qilib tayyorlasanglar bo'ladi o'zi do'stlar xona gullarini zo'r parvarish qilish uchun ularga azgincha mehr berish kerak ularga vaqtida yuvib turish kerak vaqtida oziqalarini berib turish kerak chunki xonagullariga moddalar yetishmasa bunaqa chiroyli bo'lmaydi va men sizlarga har doimidek maslahat beraman art oziqalarini albatta 15 kunda bir bo'lsa ham ishlatib turinglar xudo xohlasa o'zi bahordan boshlab shu oltita ozuqalar haqida sizlarga hammasini to'liq gapirib ko'rsatib shu ishlatib hammasini ko'rsatib beraman hozir sizlar shu oziqalarni olib qo'ysanglar keyin xudo xohlasa birga bularni ishlatishni o'rganamiz endi do'stlar hozir endi shu suv bilan gullarimizni полировка qilib chiqamiz o'sha dezinfeksiya qilib barglarni yaltillatib chiqamiz mana siqib keyin barglarimizni toza barglarimizni artib chiqamiz albatta agar barglarga chang bo'lsa buni qilishdan oldin shu biza qilgandan birinchi yuvib chiqishinglar kerak do'stlar mana bugun sizlarga shuni ko'rsatib bermoqchi edim albatta shundan foydalanib turinglar o'zi buni o'sha gul sotayotganlar har doim shunaqa qiladi lekin o'zini maxsus sepadigan laklari ham bor lekin ular zararli desa ham bo'ladi zararsiz desa ham bo'ladi ularni zo'r tomoni chang uzoq payt yuqmay turadi misol uchun ikki oy uch oy changsiz turadi lekin bularni man ishlatishni to'g'risini aytsam maslahat bermayman undan ko'ra shu bir oyda bir marta bo'lsa ham artib tursanglar shuni o'zi juda yam zo'r bo'ladi do'stlar mana sog' bo'linglar salomat bo'linglar ertaga xudo xohlasa epin ishlatganimizni albatta ko'rsatib beramiz bu gullarimizga biza epin berishimiz shart chunki biza buni teplitsadan olib keldik uyga kelganda albatta joyi o'zgarganda stress bo'ladi va kelayotgan sovuqlardan stress bo'lmasliki uchun biz albatta ertaga epinni sepamiz va sizlarga ham xudo xohlasa ko'rsatamiz do'stlar sog' bo'linglar salomat bo'linglar keyingi videolarda xudo xohlasa ko'rishguncha